Assalomu alaykum, hurmatli Chorva Info kanali obunachilari, hurmatli Qo'chqor, Qo'zi, Sog'liq, Bo'g'oz Sog'liq ishqibozlari, aka-uka ishqibozlar. Bugun sizlarga Andijon viloyati Marhamat tumani Tavkal mahallasida dehqon akamizni, hop, 5 ta sog'liq, bitta qo'chqari bor ekan. Shuni обзор qilib o'tib ketamiz. Bugungi sana 2025-yil 17 aprel, hafta kuniga payshanba, aka-ukalar. Videoni boshlayapmiz. Videoni ko'rishdan oldin biz qisqacha mehnatimizga laykni bosib, obunani ayamaysizlar, aka ukalar. Bo'lmasa biz boshladik. Xo'p, bu yerda 5 ta sog'liq bor ekan, aka ukalar. Mana 5 ta sog'liq. Uchtasi qanaqa bular zotlari, aka? Uchtasi sori, bittasi arashan, bittasi afg'on, toza. Aka ukalar, qo'ylar garantiyalari bilan egizchilar bari. Nechtasi bo'g'oz, nechtasi qisir, aka, bularni? Ikkitasi bo'g'oz, uchtasi qisir. Ikkita bo'g'oz, William. Ikkita bo'g'oz, uchta qisir ekan. Qaysilari bo'g'oz, qaysilari qisir bularni? Ikkita qora bo'g'oz. Hop, ikki qora devor Ikkita tagida sariq, yurgan bitta kulrang qisir. Bo'g'oz ekan. Necha oylik bo'g'ozlar bular, aka? Bo'g'ozlar bittasi yerdan tashadi. Bu kattasi endi tashadimi? Yo'q, nari kichigi yerdan tashadi. Bu kattasi endi sekin. Akalar, manosi Qo'zg'ayapti. Manosi yerdan tashyapti, aka ukalar. Narisi endi qo'zg'ayapti ekan. Bular oz qolibdi tug'ishga ham. Narxlarini ham hozir bir qator aytib o'tib ketamiz, aka ukalar. Xo'p. Narxlari-chi buni, aka? Mana shu ikkala qoralar 5 milliondan. Mana uch qoralar 5 milliondan kam bor. Bularning ichida mana ikkovi egizchilar. Xo'p, bo'g'oz ekan. Manosi bittasi, bu ham gumon ekan, aka ukalar, bilishmayapti ekan. Narigilarchi? Narigilar 8 million. Sariqlar 8 million so'mdan. Manosi afg'on ekan, aka ukalar, narigisi toza arashan ekan mana. Arashan qo'zi. Arashan qo'z ekan. Aka, tug'magan hali ha bu? Hali tug'magan ekan. Aka ukalar, buni o'zi bitta ko'rganlar olib qo'yaveradi, aka ukalar. Puliga qaramasdan. Yoshiga endi to'libdi, aka ukalar, mana. Mana qo'ylarimiz balandliklari mana, aka ukalar, behijolat mana. Bular 8 million so'mdan kami bor ekan, aka ukalar. Narigi 15 million so'm, buni 8 million so'm. Telefon nomerlari bir qator aytib qo'ysangiz, aka. 90 90lik 771 771 74 72 32 aloqaga chiqaverasizlar ekan, aka ukalar, mana shu qo'ylarimizga. Xo'p. Aka ukalar, mana bitta qo'chqarimiz bor ekan. Bu qo'chqar urug'qa so'raganlarga mana. Buni oldin ham обзор qilganmiz. Aka ukalar, juda kuchligi. Hozir ichiga kirib, usmaydimi, aka, bu? Ichiga kirib обзор ni qilib o'tib ketamiz, aka ukalar. Aka ukalar, juda kuchligi mana, juda juda kuchligi. Bilganlar biladi buni. Bo'yi nechi buni, aka? 1 plyus. 1 metr plyus minus, plyus ekan, minus yo'q ekan. Aka ukalar, behijolat qo'yimiz. Toza arashan порода. Aka ukalar, mana. Quloqlari 20. Quloqlari 20 ekan. Aka ukalar, buni bilgan biladi. Mana o'zi Bilmagan o'zi biladi. Bilmagan o'zini biladi. Aka ukalar, mana. Qo'yni ko'ryapsizlar, mana holatlari yeb ichishlariga 150% javob berar ekan. Aka ukalar, mana. Qo'yimiz jicha fonardan cho'rishyapti. Aka ukalar, buni puli nechi pul, aka? 1200 deyapsiz kammi? 1200 dollar kam bor ekan, aka ukalar, buni. Buni ko'proq so'ygani emas, urug'qa olishadi, aka ukalar, behijolat. Mana. So'ygani ham avvag'ida 150 kilo tina go'shti bor buni. Mana tortilib ko'rilgani yo'q hali. Aloqaga chiqaverasizlar, pastdagi nomerlarga qoldiramiz mana. Qo'yimiz jicha hijolatda mana. Behijolat. Aka ukalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.